Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Bazar ve biznes kanalının hurmatli obunachilari ve kanalımız mehmonları. Bugünkü videomuzda kalamız mana stajga kirish yaptıkken. Şular haqida bo'ladi. Bundan tashqari fundament. Ustaga fundament, zina, kuyoraslar farqi yo'q. Shu beton ishi bo'lsa bo'ldi. Shunaqa ishlarni qilishaverar ekan. Qaygacha manzili? O'zbekiston bo'ylab kelishilgan narxlarda, xudo xolasa. Endi hozir bu narx endi Farg'ona viloyati Bog'dod tumanida stajga kirish yaptı. Shuni narxini aytamiz, hurmatli obunachilar. Ustakalarimiz telefon raqamlarini qoldirib qo'yamiz. Xo'sh, hozir mana shu stajga qalinligi qancha? 6 santimetr bormi aka? 6 narxlari 7-8-10. Ha, narxlari 7-8-10, mana bu yer 6 santimetr kuyilyapti. Buni kvadrati qanchadan kuyyapsizlar? Kvadrati 20 ming. 20 ming so'mdan? 20 ming so'mdan kuyishyapti. Zasipasi ichidan, masalan, zasipa qilish kerak bo'lsa? Yo'q, masalan, kimgadir qilinaveradi zasipa. Qilinaveradi, kelishilgan narxda. 20 ming so'm ekan. 20 ming dedingiz-a bir kvadratini. Bir kvadratini 20 ming so'mdan mana kuyishyapti, hurmatli obunachilar. Bu tomonlarda mana kuyib bo'pti. Bari ham kuyib bo'pti, mana bu yerga tushib. Aka, fundamentlarni qanchadan kuyasiz? Uylarga 35 ming. 1 metre 35 ming. Razmerini farqi bo'ladimi? Masalan, 40 lik, 50 lik. Farqi yo'q. Farqi yo'q. Bir haftalikka tiklasi bu. Ha, ha, 1 metri 35 ming so'm. Agarda nima bo'lsa-chi, bari tagini to'lansa alohida pul to'lanadi. Ha. To'lansa alohida pul to'lanadi. To'lansa alohida to'lanadi. Ha, ha. Faturasi 1 metr 10 ming mana, karkas. Ha, karkasdan to'qib beraverasizlar. 1 metr 10 ming so'mdan. Masalan, o'sha padishkan chuqurligi 40 cm bo'lsa, u ham o'sha 1 metr 35 ming so'mdan hisoblanaveradi. 1 metr 35 ming so'mdan ekan. Hurmatli obunachilar, agar kimgadir masalan shlakoblog uchun ingichka roq tuyiladi, 20 ming. Farqi yo'q. Ha, u ham 35 ming. 35 ming so'm. Uchta tati ham 35 ming so'm. Yo'q. Ha, ikkitadan kim o'zgarmaydi. Qancha o'zgarmaydi? Endi kelishim debdi. Ikkita etap bo'lsa? Ikkita etap bo'lsa shunaqa. 35 ming so'mdan. Agar uchinchi etap bo'ladigan bo'lsa, qo'shiladi narxi. Narxi qo'shilib qolar ekan uchinchi etapiga. Ya'ni kuyish qiyin bo'ladi, toshish kerak uni, tepaga ko'tarish kerak. Shunarli. Hurmatli obunachilar, shunaqangi stajga fundament kuydirmoqchi bo'lsalar, akalarimizning nomerini qoldirib qo'yamiz. O'zbekiston bo'ylab ekan. Nechilik? 90. 90 lik. 406. 406. 6104. 6104. Instrumentlar bor. Betonamishalka, apalapka. Apalapka ham ichidami o'shami? Hamma yo'q, kampirda. O'sha 35 ming ichida, betonamishalka, apalapka, arava, kurak, paqir hamma yo'g'i ichida ekan, 35 ming so'mda ichida ekan. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqib olasizlar. Videomiz albatta yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike bosib, o'zingiz fikringizni kommentariyada qoldiring.